Shalom emas, salom deyiladi. Qo'rqib ketdim. Ebe, Bahido, mandan qo'rqish kerak emas. Man sanga kerakli odam. Qanaqasiga kerakli odam bo'lasiz? Siz lo'lisiz. Biz oilamizga hech qanaqasiga kerakligingiz yo'q. Sizga beradigan sadaqam ham yo'q. Boring, keting. San 2 yildan beri tug'maysan. Ha? Qaynonang sani issiq sovuq qilibdi. Ha? Bo'lishi mumkin emas. Mani qaynonam tilla qaynona. Menga hech qachon yomonlik ravo ko'rmaydilar. Eh, soddaginam. Qaynonang sani o'zi yaxshi ko'rgani uchun emas, o'g'li yaxshi ko'rgani uchun kelin qilgan. Aslida sani ich-ichidan yomon ko'radi. Nima qilsak bo'ladi? Qaytarma qilishim kerak sani. Faqat uni tekinga qilmayman. Ha? Hozir pul olib chiqaman. Sochi qayerda qoldi ekan? Sen nima qilyapsan bu yerda? Kim senga eshikni ochdi? Yo'qol, orqasidan yop eshikni, yog'zingga kishay seni. Bir tepaman hozir, yo'qol, ko'zimga ko'rinma. O'zingizni bosing, xolajon, o'zingizni bosing, ebe. Hozir seni bosib qo'yaman, tushundingmi? Ko'zlaringizni qarang, ola bila bilibdi, unay munay bilib. Sizni o'qitishgan. Lo'lilarda 50 ga kirgan bo'lsam, 50 yildan beri bir xil programma. Kimdir kimdir o'qitadi, kimdir kimdirga fitna qiladi. Kim o'qityapti meni? Keliningiz. Nima? Ana endi chichivording, suyuq qilib bo'ptimi? Hech qachon men kelinim bilan urushmaganman, shu paytgacha urushmayman ham. Senda qalar, men oramizni buzolmaydi, yo'qol. Shol bo'lib qolsang, to'shakka mixlanib qolsang, manga qaram bo'lsin deb doibat qilyapsiz. Bunga isbot mana eshikni ochdi. Kamiga hozir sizni o'qitish uchun pul olib kelgani kirib ketdi. Kelin, nima qilmoqchisiz? O'g'lingiz ishlari yaxshi yurishsin deb kusuf qildirib qo'yay deyapman-da. Siz nima qilmoqchisiz? Men ham shu nazar tegmasin, ertaga shol bo'lib qolmay, kusuf susuf qilmasin kimdir deb o'zimni o'qitib qo'yay. Biz ko'zimizni yumamiz, ko'zimizni ochmaymiz. Aytib qo'yay. Birinchi qoida, agarda kimda kim ko'zini ochadigan bo'lsa, o'sha insonlar, o'sha odam O'zingga qaytsin, og'zi burningdan qoning kelsin, akashay bo'lsin, qo'llaring shol bo'lib qolgin, bolalaring yaxshi o'ksib tursin ketingga. Iloyim o'zi tug'masin. Judayam ko'p. Nargilarni ham tozalay. Uf, suf ket. Mag'firat xola, plan bajarildi, janjal bo'lyapti, pulimni bering ketaman. Yo'q sanga pul. Evi elay! Sanga o'xshaganlar o'zi bizga pul berib, ahvollarni tinchini buzyapti. Bilyapsanmi shuni? Iloyi o'zingga qaytib. Bo'larkan u. Agar yana zakaz bo'ladigan bo'lsa, shalolli aloqada.